biza bir yarim yil davomida turli xil kasblar turli xil insonlar bilan ko'rsatuvlar tayyorladik shifokorlar narkotiklar kiber xavfsizlik xakerlar info lo'tibozlar lo'lilar albatta subyektiv fikrlar bilan lekin hozir o'zbek youtubiga nazar soladigan bo'lsak intervyular judaham ko'payib ketganini ko'rishimiz mumkin o'zi intervyularni kimlar olyapti va kimlardan olishyapti u intervyulardan insonlar o'ziga kerakli foydali ozuqani olishyaptimi bugun sizlarga bir yuz tv jamoasi bilan juda yam ajoyib podkast tayyorlab qo'yganmiz chiroqlar boshladik bugungi mehmonimizni anchadan beri kutayotgandim subyektiv loyihasining muallifi va boshlovchisi jamshidxon ziyoxonov assalomu alaykum assalomu alaykum xush ko'rdik subyektiv katta rahmat taklif uchun judaham xursand bo'ldim bitta jumlangiz bor fikrlar subyektiv xulosa har kimni o'zidan chamamda bu nomni bejiz bermagansiz bir ne vaziyatlarni oldini olish ham bor albatta albatta bui ko'rsatuvni nomi oldindan biza disklaymer qilganimiz hisobda subyektiv mani subyektiv fikrim biza gapirib qo'yamiz xafa mm -hmm. bo'lish yo'q deydigan dey, shunaqa dey. taxminan shunaqa aslida juda yam jiddiy e, mavzudan boshladingiz birinchi mavzuni o'zi global mavzu mm -hmm. e, va o'sha mavzuda kamida axlatxonalarga borishga to'g'ri keldi mm -hmm. lekin oshig'i bilan siz millat sifatida biz o'zimizni o'zimiz özümüz, ustimizda ancha ishlashimiz kerak degan xulosaga keltirishga majbur qildingiz bu mavzu birinchi mavzu bo'ldiki uh, bu yog'iga shunday mavzular jiddiylashaveradi deganimi yoki bu mavzuni siz um, kutilmaganda bundan boshladingizmi bu mavzuni man anchadan beri o'ylab kelayotgan edim chunki mani anchadan beri qayg'uga solayotgan mavzu edi bu chunki man ko'chada yuraman qarayman odamlar bemalol sigaret baklashka boshqa hamma musorni bemalol tashib yuborishadi anavi nima desa bo'ladi yuzligida qanaqadir emotsiya ham o'zgarmaydi yoki nimadir noto'g'ri qilayotgandey ham tuyulmaydida ularga shunchaki tashlab yuborishadi man bu narsani juda judayam jahlim chiqadi chunki man birinchi marta ekologiya haqida ko'rgan filmim uh, home bo'lgan uh, dom degan kino ya'ni bizani yashayotgan yer sayyorasi bu bizani uyimiz va bizani uyimiz hozir qanaqa ahvolda deb nomlangan kino hujjatli film Ma me, mavzusi, kançali, ge, umbulan, man uni ko'rganimdan keyin judayam ta'sirlanganman va o'shandan keyin ekologiya mavzusiga qiziqishni boshlaganman va hozirgi holatni ko'rganimda qanchalik chiqindi ko'pligi biz um bilan chiqindini eplolmayotganimiz qayta ishlab ulgurmayotganimiz bu muammolarni ko'rganimdan keyin man to'g'risi qo'rqib ketdim va bu mavzu mani qayg'uga solishni boshladi va odamlarimizni chiqindiga bo'lgan munosabatini ko'rib man shokka tushdim nimaga odamlarimiz chiqindiga bunaqa befarq bemalol tashlab yuborishadi hamma narsani o'shandan keyin man o'yladim bu e, kun uzga kelishimdan ancha oldin o'zi e, umuman media sohasiga kirishimdan ancha oldin bo'lgan narsa bu mavzu mani nima desa bo'ladi ich iç ichimdan chiqqan o'shanga man birinchi subyektiva boshlayotganimda o'ylaganman mani qaysi mavzu xavotirga solyapti qayg'uga solyapti ekologiya demak bu mavzuni qilish kerak ya'ni bu shunchaki man ichimdan chiqqan mavzu eng qizig'i u yerda natijalarni ko'rsatgansiz nima bo'lishi mumkin vaziyat qanday ahvol chatoq va hokazo lekin ildizi sababi nimaga bunday emas qayerdan bunday bo'lib qoldik degan savollarni ham kutdim va hattoki negadir balki taklif ham bo'lar degan qay bir vaziyatni xohladim mana shu loyihada bo'lishini nimaga bunaqa axlatni ko'chada tashlab yurishga o'rganib qolgan xalqqa aylanib qoldik shu hmm. savolni berdim demoqchimisiz bermadingiz ha bermading ha tushunarli uh, endi bizani asosiy maqsadimiz uh, nima desa bo'ladi loqalmana shu mavzuni -ma ko'tarish edida ya'ni ma bogey, kop, uh, man odamlarga yetkazmoqchi bo'lgan messejlarim juda ko'p balki buni bermaganim mani xatoyimdir messejlar ko'pu keyingi mavzu jiddiydan shu tik tokka o'tib ket nimaga jiddiy emas axir bu kelajak avlodku kelajak avlod manimcha undan ham jiddiyroq mavzu ya'ni kelajak avlod nimaga qiziqyapti tiktok a tiktok nima mana shu savolga javob topishga harakat qildik ko'pchilik o'ylashi mumkin bu ekologiya mavzusidan tiktok tokk go'yoki nojiddiy mavzuga o'tgandek lekin bu manimcha undan ham dolzarbroq mavzu ya'ni yoshlarimiz qaysi tarafga qarab ketyapti chunki o'sha paytda agar esingizda bo'lsa judayam tik tok ommalashishni boshlagan vaqt edi va deyarli hamma hamma yoshlar tiktokda o'tirgan payt biz o'shaning uchun o'yladik hop mana tiktok hauslar ochilib ketyapti hamma birga ba bitta uyda yashashyapti o'g'il bolalar qiz bolalar bu nimaga olib kelishi mumkin keyinchalik ya'ni bu manimcha undan ham dolzarbo mavzu bu yerda ham tiktok mavzuida uh, nimagadir um, uh, biroz uh, yechimni sizdan kutdim mm -hmm. nega sizdan tanish bo'lmagan holda nimalarnidir kutganman bilmadim lekin ochiq o'zgacha <usgyechabriyan> bir yondashuv bilan taklif qilinayotgan loyihalarni kam ko'rganim uchun balki tiktok hauslarning qanchalar o'sha ahvoli shubhali million millionlab garchi yosh bolachalar bo'lsada tomoshabinlari borligi buni kelajagi qanday va hokazo shu bilan birgalikda tiktok qanchalar kuchli qudratli desa ham bo'ladi platforma ekanligini va yoshlar ana shu yerda millionlab tomoshabin sifatida o'tirganini nimagadir o'yladim ancha jiddiyroq kontentni mana bu tarzda taklif qilsa nima bo'larkan degan fikr ham chiqarmikan dedim fikr bo'lmadi biz o'yladik ho'p qanaqa yechim berishimiz mumkin qanaqa yechimlar o'zi mavjud birinchi yechim tiktokka yoki boshqa istalgan chiqayotgan mana shunaqa ijtimoiy tarmoqlarni bloklash bloklash lekin hech qachon shu loyihalardan so'ng bloklandi chog'i yo' bilmadim endi bu balki tasodifdir lekin biz yerda bloklashga chaqirmaganmiz va biz o'zimiz yechim qidirganimizda optimal yechim sifatida faqatgina odamlarga nima desa bo'ladi messej yuborish ya'ni sizlar mana shu kontentni iste'mol qilyapsizlar demak bu kontent ko'payishiga sababchi bo'lyapsizlar demak nima qilishimiz kerak iloji boricha bunaqa kontent ko'rmasligimiz kerak agar talab bo'lmasa taklif ham bo'lmaydi oddiy arifmetika ya'ni biza shu narsani yetkazishga harakat qildik chunki boshqa yechim nima bo'lishi mumkin edi tiktok bloklash manimcha bloklash hech qachon yaxshi natijalarga olib kelmaydi chaqiriq qilish o'zgacha bir mavzuda bo'lgan aziyo taratadigan bilim beradigan dunyoqarashini kengaytiradigan kontentni qila oladigan insonlarni jalb qilish sari shunaqa bir chaqiriq bo'lishi mumkin edi balki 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 bo'lishi mumkin bizda ham bo'lishi mumkin bo'lgan har safar bir odat bor u ham bo'lsa mana shu oq varoqga yozasizmi chizasizmi xullas kalom bu sizni ijod maydoningiz mana shu burchak varoqni biz alohida qilib ramkaga solib videoni ostida siz bilan bo'lgan intervyuni videosini ostida eng qiziqarli savol bergan insonga <gün>, romkaga solingan sizni ijodingizni taqdim etamiz ajoyib <laughs> <laughs> xullas yoningizda turadi <laughs> uh -huh. uh, davom ettiradigan bo'lsak asosan subyektiv haqida gaplashamiz bugun bu sizni ijodingiz eng qizig'i sizni ilk uh, video materialingiz subyektivdan avval bo'lgan garchi siz farmasevtika uh, institutini diplomi bilan uh, ana shu oliygohni bitirganlikdan so'ng bitirdimu shashvaram uzr kechirasiz u kechirasizu olmadim degan fikr bilan qilgan videoyingiz ham rus tilida bo'lsada juda yam qiziqarli bo'ldi va ayni mana shu video a, va, a, siz uchun uchirma bo'ldi media kengligi shunaqa kengligida va shu videodan so'ng siz mediaga keldingiz va qoldingiz xuddi shunaqa video meditsina qanchalar ayanchli ahvolda ekanligi haqida edi video materiallarda film degim keladi oh, rahmat filmlaringizda aks ettirildi endi o'zingizga yaqin bo'lgani uchun uh, mana shu mavzuni ko'tardingizmi ma? yoki uh, o'sha siz reja bo'yicha ishlaganmisiz rejasizmi ma? aslida mavzularingizni kontentlaringizni hozir tilga olishimga sabab sizda ma'lum bir reja bo'lganmi ma? <laughs> mana bu mavzuni ko'taraman bu mavzuni ko'taraman ko'tardim cheking ko'tardim cheking va hokazo shu tarzda bo'ldimi sizda yoki balki mana bunaqa qilarmiz yoki bunaqa bo'larmikan yo'l yo'laki bo'lgan subyektiv loyihasimi avvalambor bizada reja bor edi boshlang'ich uchta to'rtta mavzuyimiz bor edi hozir mavzu tanlashda nimadan kelib chiqamiz aktualligi hozirgi kunda qanchalik aktual va qanchalik nima desa bo'ladi bo'shi bor shunaqa desak ham bo'ladi o'shanda boshida bizada uch to'rtta mavzu bor edi mavzu tanlashda lekin bizlaga nima desa bo'ladi tomoshabinlarimiz ham yordam beradi mana e bu mavzuni ko'taringlar buni ko'taringlar buni ko'taringlar undan ham biri o'sha mavzularni taklif qilishayotganda faktlar bilan bir bila xilda bila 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 yozishadi ya'ni bizani tomoshabinlarimiz telegram botimiz bor boshqa joylar bor faktlar bilan keltirgandan keyin уjе ta'sirlanamiz ta'sirlanganimizdan keyin demak mana shu mavzuni yoritish kerak ya'ni bizaga juda ham ko'p shifokorlar yozishgan oyliklar juda ham kam buni ko'tarmasanglar bo'lmaydi necha qancha paytdan beri gapiryapmiz lekin ta'sir qilmayapti bu mavzuni sizlar ko'tarishga harakat qilib ko'ringlar biz bu mavzuni bir necha marta ko'tardik va bilmadim qanchalik samarasi bo'ldi yaxshi taqqoslash bo'ldi asosiy qahramon oldingiz medik yigit o'sha tez yordamda ishlaydigan va asosan pandemiya davridagi vaziyatlar tilga olindi shunaqa va hokazo va hokazo shu bilan birgalikda o'zgacha bir mavzu ham sizni doimiy ravishda qiziqtirdi chog'i ijtimoiy tarmoqlar chunki tiktok houslar bilan chegaralanmasdan so'ng vaynerlar bilan intervyular qildingiz instagramdagi juda judayam menimcha birinchi marotaba olib chiqiladigan giveawaylar bilan shug'ullanadigan insonlar youtube tarmoqdagi ishtirokchilar bilan suhbatlashdingiz qiziqarli ko'tarilmagan o'zbek tilida yoritilmagan mavzu rahmat bu shaklda aslida maqtov ham maqtov emas balki uh, faktlar bo'yicha qaraydigan bo'lsak bu mavzularni ko'tarishda siz bir loyihangizda ishtirok etgan qahramonlarni uh, ikkinchi loyihaga ham olib chiqishga jazm qildingiz qanchalik uh, bu sizni uslubiyatingizda to'g'ri yoki noto'g'ri Mm -hmm. deylik uh, mm -hmm. temur alixanov bir loyihangizda uh, ishtirok etgan uh, keyingilarda balki internet kenglik tor bo'lgani uchundir uh, inflyenserlar juda ham ko'p emas aynan to'g'ri fikrlaydigan meni nazarimda uh, fikrlashimiz bir xil bo'lgan influyenserlar o'zi unaq ko'p emas o'zbekistonda afsuski o'shaning uh, uchun biza uh, temur alixonovlar bilan farhod yoki ulug'beklar bilan intervyu qilganimizda ulardan giveaway haqida fikrini ham so'raganmiz ya'ni uni alohida chaqirib intervyu qilmaganmiz o'sha olgan intervyuimizda givaway haqida so'raganmiz va o'sha qismini giveway haqidagi ko'rsatuvga olib qo'yganmiz ya'ni ularni o'zi haqidagi ko'rsatuvga buni qo'ymaymiz keyingi ko'rsatuvni giveaway qilib mana o'sha yerda ularni fikrlarini berib qo'yamiz ularni fikrlari juda ham qiziq chunki ular anchadan beri bu sohada ishlashadi va ancha tajribaga ega bilishadi ichidan bilishadi bozorni o'shanga ularni fikri albatta qiziq bo'ldi va qaysidir ma'noda liyfhak qilib bitta ko'rsatuvni ichidan olib ikkinchisiga qo'ydik bilmadim bu balki uh, ko'rsatuvni uh, qaysidir ma'noda uh, arzonroq qilib ko'rsatishi mumkin ya'ni undan no oldingi ishlatilgan intervyuni e, bu buyoqqa qo'yish lekin mana shunaqa nima desa bo'ladi yo'l tutishga qaror qildik chamamda bu tomoshabinlaringizni fikri emas balki o'zingizga qiziq bo'lgan mavzu bo'lgani uchun albatta qayta va qayta bu mavzuga qaytgansiz qanaqa ekan bu kenglik siz mana u tomondan qarab ko'rdingiz bu tomondan qarab ko'rdingiz unaqasiga e, kirdingiz o'zingiz youtube kenglikda harakat qilyapsiz o'zbek segmenti qanaqa digital varianti o'zbek segmenti aksariyat qismi afsuski nojiddiy kontentdan iborat odamlarimiz nimagadir arzon uh, hazm kontentni iste'mol qilishga o'rganib qolishgan shu narsani sezdim ya'ni givewaylarni paydo bo'lishi ularni bu darajada uh, nima desak bo'ladi arzonlashib ketishi o'zi giveaway qanaqa paydo bo'lgan oldin shunchaki uh, bloger influencer o'zini qaysidir tomoshabinni podpischiki obunachisi bilan o'zini qanaqadir narsasini bo'lishgisi kelgan misol uchun blaknot shu subyektiv noldan boshlab hamma yozilgan g'oyalarni shunga yozib qo'yganman juda judayam qiziq qanaqadir o'ziga yarasha tarixga ega shuni obunachilarimdan biri bilan bo'lishmoqchiman e, mana shunaqa mana shunaqa shartlarimiz Ə, kim g'olib bo'lsa shu narsa tarixiy narsani oladi qo'liga kiritadi o'zi aslida shunaqa boshlangan geaway lekin bizaga ge kelib kelib rossiyada bu birinchi biznesga aylandi keyin mana rossiyaliklardan biza o'rganib har doimgidek o'zimizda bu narsani biznes toza biznes ko'rinishiga şey keltirdik hozir ham nima desa bo'ladi blogerlar buni faqat soqa qilish uchun ishlatishadi juda judayam katta pula aylanadi buni eshitsangiz siz hayron qolasiz bitta giveawaydan ikki yuz ming dollar bir yuz ellik ming dollar juda yam katta pul ko'tarishadi hayp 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 giveaway o'sha o'sha savol nimaga bunaqa sayozroq odamlar chunki buni iste'mol qilishyaptida afsuski agar biz odamlarimizga o'rgatsak odamlar internetdagi kontent faqat bu narsadan iborat emas iltimos mana foydali kontent qiziqarli kontent ko'ringlar shu narsani deb biz o'rgatsak o'shandagina odamlar ha demak demak o'zbek tilida ham yaxshi kontent ko'rsa bo'ladi man bitta narsani sezdim va bu narsadan juda ham xursand bo'ldim bizani subyektiv e, kanalni e, videolarimizni ostiga ruschada ham e, izoh yozishadi o'zbek insonlar e, rus kontentini shu paytgacha iste'mol qilib kelgan odamlar o'zligi yozishadida biz shu paytgacha rus blogerlarni yoki ingliz blogerlarini ko'rib kelardik endi qarayapmiz o'zbek tilida ham yaxshi kontent sifatli kontent paydo bo'lyapti demak o'zbek youtubeni ham ko'rishsa bo'ladi degan fikrga kelishyapti ya'ni oldin umuman o'zbek youtubeni ko'rmagan odamlar sekin sekin o'zbek youtubega kirib kelishyapti va hozir boshqa bloger influencerlarga bu imkoniyat foydali va qiziqarli kontent qilishga agar shu marafonni davom ettiradigan bo'lsak biza o'sha qaysidir ma'noda sayoz kontentni sal chetga surib foydali va qiziqarli kontent hajmini oshirishimiz mumkin bu juda judayam zo'r imkoniyat va bundan agar biz to'g'ri foydalansak bozor balansga ke keladi ya'ni sayoz narsalar kamayadi yaxshi narsalar ko'payadi shunaqa katta hmm. bir mikroskopni tasavvur qilsak mikroskop ostida subyektiv muvaffaqiyati nimada judayam yaxshi savol subyektiv loyihasini muvaffaqiyati albatta jamoa chunki qanaqadir bir birini to'ldiradigan insonlar yig'ilgan bu yerda o'zi juda ham katta emas jamoamiz aytganimdek o'zi yadrosi ikkitagina odam keyin sekin sekin boshqa odamlar qo'shilib yana to'liq ko'rinishga keltirishgan va kontent va auditoriyani his qilish ya'ni man shu birinchi videom oliy ta'lim haqida bo'lgan bo'lsa rus tilida o'sha paytda his qilishni boshlaganman bu qanaqadir yettinchi hissiyot deydimi de shunaqa narsa buni tushuntirish juda ham qiyin lekin siz qanaqadir miyangizdagi neyronlar bilan his qilasiz odamlarga odamlarni nima qayg'uga solyopti xavotirga solyapti buni man qanaqa ko'rinishda bersam odamlar buni yaxshi qabul qiladi ya'ni to'g'ri qabul qiladi mana shu narsa bilmadim bizada bor xudoga shukur va shu narsa orqali manimcha asosiy muvaffaqiyatga erishganmiz ya'ni his qila olamiz auditoriyani his qila olamiz o'zbek auditoriyasini manimcha mana shu eng katta yutug'imiz ya'ni sizlarda ma'lum bir bren shtorming o'sha bir biringlar bilan uh, maslahatlashish bo'ladi bo'lmaydi dahanaki uh, hmm. janglar shunaqa qilamiz qilmaymiz va keyin xuddi shunaqa ish boshlanadi oldin unaqa emas edi chunki oldin jamoada odam ko'p emas edi o'sha aytganimdek hozir lekin mana jamoamiz ozgina bo'lsa ham kengayib xuddi siz aytgandek bre shtor uh, biz endi buni uh, prikol qilib mazgi шторм deymiz shu mazgi shtoрм qilib urushib talashib bitta odam qanaqadir umuman yemagan ideyani birinchi tashlaydi g'oyani keyin uni to'ldirib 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 qanaqadir yaxshi qiziqarli ko'rinishga keltiramiz aslida sizni subyektiv loyihangizni bitta filmdan keyin ko'rishni boshladim obunachi bo'ldim va so'ng kuzatishni boshladim bu lo'lalar haqidagi oh. kutilmagan mm -hmm. talabaligimda jurnalistikani bitirganman talabaligimda kichkinagina lavhacha qilganman endi u davrda hattoki telekanallar bor edi faqat hattoki telekanalni rahbariyatni o'rinbosari ham yo'q bo'lmaydi deya kattagina konsel chiziqcha qo'yishgan lekin bu mavzu bor edi men nimaga ko'tarilmaydi bu mavzu axir qiziqu degan fikr mm -hmm. ko'rganimda uh oh, deganman qayerdan hmm. paydo bo'ldi sizda de bu fikr bu g'oya anchadan beri bor edi uh, bitta hamkasbimiz shu g'oyani manga bergan lo'la haqida ko'rsatuv qiling jamshidxon juda qiziq bo'ladi o'shanda shu g'oya kelgan demak lo'la haqida ko'rsatuv qilish kerak bo'ldi esimdan chiqib ketgan keyin keyin uh, bitta do'stimiz bor o'sha lo'la haqidagi ko'rsatuvni bosh qahramon said o'zi lo'la yigit undan <laughs> umuman uyalmayd o'zi mediada <laughs> uh, ishlaydi o'zi locals degan kreativ agentlikda ishlaydi juda yam kreativ bola u bola bilan biza bitta loyiha qilganmiz va juda yam zo'r xoyilar borligi uchun man undan so'raganmanda mana shunaqa hozir subyektivga nima mavzu qilsak bo'ladi desam u ham aytgan lo'la haqida ko'rsatuv qil degan man u paytda uni lo'lligini bilmas edim keyin men ham lo'liman xohlasang anaqa yordam beraman bu anaqani ko'rsatuvni qilishingga degan man endi shokka tushganimni unga ko'rsatmaslikka harakat qilganman ha yo'g'e zo'r qilish kerak unda u bizaga birinchi o'sha lo'l mahallaga borib tarjimon bo'lib bergan chunki lo'l tilini bilar ekan man uni lo'l tilida gaplashayotganini eshitib birinchi vou deganman chunki u boladan umuman bu narsani kutmaganman qanaqa qilib bu yevropeyet o'zi fikrlash ham dunyoqarashi ham o'zini tutishi ham xuddi shunaqada lo'lligini hech o'ylab ko'rmagan ekanman lekin o'sha nima desa bo'ladi qorachadan kelgani sochlarini anaqasi berishi kerak edi bu narsani manga Uh, keyin u uh, bizga yordam berishni boshlagan lo'l mahallaga olib borgan o'sha nima -ah desa bo'ladi uh, tarjimon bo'lgan orada kommunikator bo'lgan shunaqa agar bu inson bo'lmaganda menimcha mahallani o'ziga ham kirib borish bunchalik oson bo'lmagan bo'lardi mahallani o'ziga sal qiyinroq to'g'ri lekin undan intervyu olish g'oyasi boshida yo'q edi keyin bu mavzuga judaham ko'p vaqtimiz ketgan bir yarim oy vaqtimiz ketgan va orada biz boshi berik ko'chaga kirib qolganmiz ya'ni boryapmiz lo'l mahallalarga lekin hech qanaqa kontent olib kela kelolmayapmiz chunki ular bilan til topish juda ham qiyin hattoki o'sha tarjima orqali bo'ladimi boshqa bo'ladimi baribir juda qiyin boryapmiz ololmayapmiz boryapmiz ololmayapmiz man juda ham uje shashtim tushib ketgan bu mavzuni demak oxirigacha qilolmasak kerak tugata olmasak kerak degan qo'rquv paydo bo'lishni boshlagan manda keyin o'tirganman o'tirganman to'xta saytni o'zidan intervyu olay lo'liku deganman agar o'zi rozi bo'lsa albatta keyin rozi bo'lmasa kerak lo'lligini aytib bilmadim endi qanchalik hammaga lo'lligini aytish chunki jamiyatimizda stereotip fikrlash hali ham bor odamlar lo'lligini aytsa bilmadim qanaqa munosabat qiladi kelgan said bir kun said sandan intervyu olsak bo'lmaydimi desam bo'ladi degan v shunaqa oson rozi bo'lishingni bilganimda rohat oroq deb xursand bo'lganman и bo'ldi san bilan unda ertaga intervyu qilamiz bo'ldi ho'p savollarni ham bo'ldi okay ertasi kuni kelin intervyu qilganmiz va zo'r o'sha e, intervyudan keyin yana borganmiz lo'li mahallaga keyin ishimiz o'xshab ketgan shunaqa qilib bir yarim oyda zo'rg'a bir amallab lo'la haqida ko'rsatuv o'qiganmiz lekin ular bilan til topish haqiqatdan juda qiyin mana misol uchun oddiy narsa lo'la qizlar bilan o'tirib stendap mana ya'ni gapirib tushuntirib bermoqchiman bitta ma'lumotni qarasam buvisi bilan bolalar o'ynab yuribdida man aytyapman buvisiga iltimos shular man bilan o'tirib berishsin man shu videoga olsam bo'ldi o'zim gapiraman bular shunchaki oldimda o'tirishadi endi bilmadim o'zligi bilan gaplashing bo'pti mana sizga ellik ming manaellik ming eng oson yo'li shunaqa ellik ming beryapman o'tiringlar o'tiringlar bundoq o'tirishyapti turib ketishyapti voy buvi bu hali olib bo'lmadimi stendapi mani gapimga kirmaydi bolalar deyati unda nimaga ellik oldingiz keyin bolalarga besh on mingdan berib chiqaman yana shunday ham bo'lsa zo'rg'a o'ttiz sekund o'tkazib sha yerda bir amallab olib olganmiz xullas juda nima desa bo'ladi til topishi qiyin xullas ular bilan mashaqqatlar vaqt ketishi ayniqsa youtube kontent tayyorlashda vaqtni ko'p sarflash bu juda yam bir tilloga teng hop tillo qayerdan keladi imkoniyatlar moliyaviy bizani asosiy homiyimiz bor kunuz ya'ni biz o'zimiz kunuzdan chiqqanmiz man kunuzda jurnalist bo'lib ishlaganman bir yil muhammadjon operatorimiz ham kunuzda ishlagan va kunuz rahbariyatiga shu g'oyani aytganimizdan keyin ular qo'llab quvvatlashgan ular nima desa bo'ladi o'zi shunaqa loyihalar kutib yurishgan paytga tushib qolganman ya'ni qanaqadir oltin davrga tushib qolganman aytganimda rozi bo'lishgan homiylashtirishni boshlashgan ya qanaqa homiylashtirish bizani oyligimizni berishadi nima kerak bo'lsa xullas kunuzni texnik texnikasidan foydalanamiz xullas homiymiz kunuz va shunaqa qilib boshlaganmiz va hozirgi kunga kelib sekin reklama olishni boshladi ya'ni tomoshabinlarimiz obunachilarimiz ko'paygan sari reklama beruvchilarni qiziqishiga tushdik ya'ni ular reklama berishni boshladi va tomoshabinlar bizaga donat degan narsa bor ya'ni xohlagan summaligini yuborishadi bizaga mana sizlarga от души kontent uchun deb yuborishadi bir sim yuborishadi misol uchun shunaqa holatlar ham bor donat reklama va o'zimizni homiymiz shunaqa youtubedan ko'pchilik o'ylaydi katta pul keladi deb aslida unaqa emas yaqinda bo'lgan rossiya ukraina urushidan keyin battar yomonlashdi ahvol rossiya orqali monetizatsiyani yoqqan kanallar o'chdi taxminan shunaqa youtube o'zidan keladigan pulga yashab bo'lmaydi nimadan yashasa bo'ladi reklama integratsiyalari hozir afsuski eng optimal variant shu afsuski nimaga chunki o'zi reklama qilishni yomon ko'raman qaysidir narsani chunki bitta narsadan qo'rqaman bitta narsani reklama qilsam ertasi kuni o'shani qanaqadir chps chiqib qolsa yoki o'sha odamlarga ziyon keltiradigan narsa bo'lib qolsa chunki bitta baribir uh, sizga kelgan mahsulot bo'ladimi yoki servis bo'ladimi uni siz yuz foiz tekshirib chiqa olmaysiz xohlasangiz dokumentlar hujjatlarni boshqa narsalarni tekshirishingiz mumkin lekin yuz foiz uni bilolmaysiz u qanchalik yaxshi brendligini endi bo'lishi mumkin uzoq yillardan beri ishlab kelayotgan kompaniyalar reklama bermoqchi bo'lishi mumkin unaqa holatlarda albatta yaxshi lekin eng optimal yo'li bu reklama integratsiyalar zo'r davlat telekanal strukturasini ko'rgan nodavlat telekanallarda ishlagan inson sifatida aytmoqchimanki youtube mutloq erkin kenglik tayinladi menga va sizda qanaqadir chegaralar bo'ladimi shaxsiy chegaralar shaxsiy chegaralar albatta bo'ladi deymiz mavzuda de bo'lishi mumkin gapirmoqchi bo'lgan gapimda bo'lishi mumkin hamma narsada bo'lishi mumkin um, ya'ni bunda nimadan kelib chiqamiz uh, albatta davlat siyosatidan kelib chiqamiz uh, albatta uh, nima desa bo'ladi asosan davlat siyosatida bu yerda biza o'zimizni само endi mana bunaqa narsa man ikki ming o'n to'qqizinchi yildan beri bilaman ko'p vaqt ishlamaganman kunuzda bir yil ishlaganman lekin shu bir yil davomida jurnalistikada ishlagan bir yilim davomida ancha muncha chegaralarni bilib olganman qaysi mavzuni qanaqa yoritish mumkin qanaqa yoritish mumkin emas qatigacha yoritish mumkinu qatigacha yoritish mumkin emas nimani aytish mumkin nimani aytish mumkin emas bir yil kun ishlash manga juda ham katta tajriba bo'lgan va o'sha vaqtda man ancha muncha narsani bilib olganman ya'ni qaysi mavzuni yoritish mumkin mumkin emas albatta bor va xullas bor savol bejiz berilmadi sun'iy narkotiklar kiber xavfsizlik xavfsizlik ots mavzusi va hokazo bir nechta juda o'tkir ijtimoiy mavzular ko'tarildi shu nuqtai nazardan nimadir olib tashlandimi materialingizda yo boricha qoldirildimi juda zo'r savol mana misol uchun sintetik narkotiklar haqidagi ko'rsatuv man o'zim xohlagandek qilib olib chiqa olmadim chunki biza taxminan bilamiz qanaqa qilib bu dori vositalari deymizmi narkotik vositalari o'zbekistonga kirib kelishini lekin afsuski uni aytolmaymiz chunki bu bizaga katta muammolar tug'dirishi mumkin ya'ni buni orqasida juda yam katta odamlar turganini bilamiz va uni orqasini ochish juda yam qimmatga tushishi mumkin bizaga o'shaning uchun biz o'zimiz xohlagandek surishtiruv ko'rinishida olib olmadik o'zi ham boshida bu mavzuni surihtiruv ko'rinishida olib chiqmoqchi edim juda ko'p mavzularni o'zi surishtiruv qilishni yaxshi ko'ramiz biz lekin afsuski o'zbekistonda bunaqa narsalar qilolmaysiz ko'tarmaydi deymizmi o'shaning uchun bu mavzuni o'zim xohlagandek olib chiqa olmadim o'sha sizga aytganimdagi olib chiqa oladigan darajada qilib olib chiqdik undan uyog'i qizil liniya o'tdik o'zimizni riskimiz har narsa bo'lishi mumkin yana o keladigan bo'lsak albatta bu yerda ham tabu bor ba'zi bir aytolmagan gaplarimiz bor albatta lekin juda ham xursand bo'ldim aksariyat aytmoqchi bo'lgan gapimizni ayt oldik bu ko'rsatuv orqali televideniyadan bu narsalarni eshitmaysiz hech qachon eshitmaysiz televideniya bo'ladimi bilmadim poliklinikaga borasizmi boshqa joyga borasizmi bunaqa ochiq ma'lumot berisholmaydi biza bu ma'lumotni berdik va bundan juda ham xursand bo'ldim odamlar buni to'g'ri qabul qilganidan juda ham xursand bo'ldim chunki juda nozik mavzu oo shu paytgacha xalqimiz qanaqa munosabatda bo'lgan to'g'ri bu yaxshi kasallik emas albatta lekin mana bunaqa yo'llar orqali ham yuqishi mumkin o'shaning uchun nima desa bo'ladi buni to'g'ri tushunishga harakat qilaylik va mana mana bunaqa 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 yo'llar orqali yuqadi degan narsani bera oldik va man bundan juda ham xursand bo'ldim men ham xursand bo'ldim chunki ayni mana shunaqa yondashuv kerakli lozim shart shu bilan birgalikda harakatingizni boshida digestlar. har hafta qay bir yangiliklarni unday bo'ldi bunday bo'ldi deb olib chiqish to'xtadi va onda sonda intervyularni uyushtirishga bel bog'ladingiz lekin u ham juda kam bo'lyapti bu sizga chamamda u uh, qadar yoqtiriladigan format emas biz albatta uh, bitta ijodkor o'zini formatini topi ancha vaqt kerak bo'lishi mumkin biz har xil formatlarni eksperiment qilib ko'rdik dajest qilib ko'rdik to'g'risi dayjestdan o'zimiz mazza qilmadik ya'ni ijodkor agar qilayotgan ishidan mazza qilmasa unda nimaga kerak bu narsa ya'ni o'zi yaxshi qilolmaydi bu narsani agar xohlab qilmasa o'sha narsaga qiziqib qilmasa zo'r narsa qilolmaydi o'shaning uchun dajist qilib ko'rdik o'zimizga uncha yoqmadi tomoshabinlarga ham bu uncha yoqmadi olib tashladik intervyular bu juda yam nima desam bo'ladi tomoshabinlar intervyularni juda tanlab ko'radi ya'ni intervyu bu o'zi katta format katta obyomdagi format bir soat bir yarim soat bo'lishi mumkin uh, lekin agar odam qiziq bo'lmasa uni xarizmasi bo'lmasa gapirib ber olmasa odam ko'rmaydi tomoshabinlar ko'rishmaydi inson qiziq bo'lishi mumkin shaxsiyat qiziq bo'lishi mumkin lekin u gapirib berolmaydida o'zi haqida xarizmasi yo'q uni odamlar ko'rgisi kelmaydi qiziqmaydi o'shaning uchun biza agar zo'r inson chiqib qolsa tarixi ham zo'r u qilgan ishlari ham zo'r va gapirib bera oladi ham shu narsani zo'r olamiz intervyu unaqa odamlar shunchaki kam va biza harakat qilamiz juda ko'p intervyu olingan odamlardan intervyu olmaslikka nima qilamiz qaytarib qaytaribzi bir ikki marta shunaqa qilganmiz ulug'bekxon maqsumov bilan intervyu olganmiz ular bilan shu paytgacha ko'p intervyular olingan bo'lsa ham lekin o'shandan keyin o'zimizga va'da berganmiz biza demak odamlarni kashf qilishga harakat qilishimiz kerak shu paytda shu paytgacha hech qanaqa media platformada chiqmagan odamlarni olib chiqishga harakat qilaylik kashf qilaylik odamlar shu bizga ko'proq qiziq bitta odamni qayta qayta intervyu olgandan ko'ra shunaqa deb o'zimizga va'da berdik yana bir uh, kutilmagan yondashuv bilan mavzu ko'tarildi bu mavzuni uh, uzoq muddatdan keyin ko'rdimu uh, ko'rganimdan keyin chindanda yondashuvingiz juda yoqdi gap shundaki uh, ancha falsafiy mavzu g'assol va uh, gorkovning uh, fikrlari hikoyalari mm -hmm. uh, go'yoki yoshlar uchun mm. chunki e, siz yetkazadigan mavzu kartinka deyiladi hmm. fikrlar sodda desa sodda emas lekin murakkab ham emas shunisi juda ham afzal bo'ldi mavzuni o'zi og'ir yondashuv o'zgacha fikr qayerdan paydo bo'ldi fikr anchadan beri bor edi uh, sud tibbiy ekspertlar bilan intervyu qilganimizdan keyin deyarli o'sha vaqtda paydo bo'lgan bu fikr gorkolar bilan intervyu qilish chunki bir biriga qaysidir ma'noda yaqin sohalar o'sha paytda paydo bo'lgandan keyin qachondir qilishimiz kerak deb o'ylab yurgan edik yaqinda nasib qildi intervyu qildik bu yoqda ham juda nozik masala yaxshi intervyu bera oladigan odamni topish ya'ni endi bilamiz gorkovlar agar tajribali bo'lsa ko'p narsani ko'rgan bo'ladi lekin aksariyat holatda uni gapirib bera olmaydi shuboya aytganimdek xarizmasi bo'lmaydi yoki unga mana misol uchun aytaylik qirq yildan beri go'rko' bo'lgan odam unga bu har kungi ishda uni uncha muncha narsa bilan hayron qoldira olmaysiz u har kuni shu ishni qiladi и bu narsani sizga qiziqarli qilib aytib bera olmaydi katta ehtimol bilan va biza juda yam ko'p mozorlarga bordik juda ko'p odamlar bilan gaplashdik hatto intervyular oldik lekin ularni qo'ymadik ya'ni bu eng muvaffaqiyatli chiqqan intervyu ya'ni bu degani biza faqat bitta go'rko va bitta g'assoldan intervyu oldik degani emas afsuski u odamlar agar bizarni ko'rayotgan bo'lsa albatta sizlardan uzr so'rayman silarni intervyuni qo'ymaganim uchun lekin biza iloji boricha odamlarga qiziqarli narsa berishimiz kerakda o'shaning uchun biz aslida ko'p odamdan intervyu olganmiz lekin shu ikkita odamniki chiqdi shunaqa o'lim siz uchun nima o'lim man uchun hayotni boshlanishi chunki yaqinda eslayotgandimda bitta voqeani hmm, va xayolimdan o'tkazdim ikki oy oldin bo'lgundiyu bu narsa deyapman lekin bundoy o'ylab qarayapman yo'q bir yarim yil oldin bo'ldi vau shunaqa tez o'tib ketdi vaqt bir yil besh yil vau wow. agar shunaqa darajada tez bu umr yashayotgan bo'lsak demak yaqinda bizani ham oxirat kutyapti hammamizni oxirat kutyapti va o'shandan boshlanadi bizani rostakasim haqiqiy hayotimiz ya'ni bu yerda juda judayam kam yashaymiz aslida va u yerda haqiqiy manimcha hayot boshlanadi bu fikrlar ana shu yuqorida aytilgan loyihadan so'ng paydo bo'ldimi yoki undan avval ham bormi undan avval ham bor edi albatta yoshingiz nechida jamshidxon yigirma olti yashang savol yana bir an'ana bor savol sizdan avval kelgan mehmonimizdan bo'ladi tabiiyki siz ham sizdan keyin keladigan mehmonga bir savol tashlab ketasiz mana shunday an'anamiz bor sizdan avval zakovat intellektual o'yini prezidenti abdurasur aka abdullayevdan bu savolni yo'q demasangiz video shaklida eshittiramanda albatta keladigan hurmatli ishtirokchi sizga bitta savol beraman ko'rsatuvimizni nomi muvaffaqiyatlar kalitimi mana shunday muvaffaqiyatli insonlardan biri haqida mana margarit tetcher o'lgan lekin har kuni odamlar eslaydi shuni u o'lmagan go'yo misol uchun aytamanda o'sha margarit tetcherni bitta gapi bor margarit tetcher hokimiyatga kelganda ayol kishi bo'lgani uchunmi bilmadim o'lim jazosini bekor qilgan mamlakatda britaniyada uh, o'lim jazosini to'xtattirishga harakat qilgan va to'xtatgan qisman ammo oradan ikki oy o'tib o'zi chiqargan yana bitta <laughs> yana bitta qaror bilan ancha um, insonlarni nobud qilgan yoki nobud bo'lishiga sababchi bo'lgan savol so shu bu qanday qaror bu qanday qaror qabul qilganki odamlar o'lgan baribir odamlar o'lgan bu qanday qaror qabul qilgan Hmm. chuqur o'yga toldingiz hech eshitmaganmidingiz mana shu fakt haqida yo'q podkastga ham yo'q hattoki bu yerda endi hmm. eng <laughs> oson <laughs> yo'l bor shahar deyishingiz mumkin mani vaziyatimda qishloq desam <laughs> kerak ho'p hmm, nima bo'lishi mumkin ya'ni hmm, bitta qaror bilan o'lim jazosini bekor qildirgan Mm, to'g'ri kop, hmm. mantiq bo'yicha yaxshi va boshqa qaror qabul qilib o'shani orqasidan va ko'p ko'plab odamni baribir o'lgan o'lishiga o'lishiga sabab bo'ladigan qaror agar faqat mantiqqa yoqadigan bo'lsak hmm. vaqt tugadi vaqt tugadi ilimdonlar bilmadim shahar abort haqidagi qaror mantiqan mantiqan to'g'ri abortga ruxsat berilganmi tushunarli kutilmagan kutilmagan savol eng qizig'i olti mingtadan oshiq mana shunday savol javoblar yigirma yildan oshuq davr ichida mana shu loyihada yangragan sizni loyihangiz ikki yillik bo'lsada lekin sizda ham juda qiziqarli savol bo'lishi mumkin kim sizdan keyin mehmon bo'lib keladi bilmadik erkakmi ayolmi qaysi kasbkorda qanday imkoniyatlarda unga bir savol qoldirishga imkoniyatingiz bormi bu istalgan savol bo'lishi mumkinmi albatta mantiqan bo'lishi shart emas mantiqiy savol bo'lishi shart emas diqqat savol nima deb o'ylaysiz o'zbekistondagi hozirgi kunda uchta eng dolzarb muammo nimadan iborat endi so'nggi bomba mavzuga kelamiz shu oxirgi filmingiz bomba bo'lishiga ishonganmidingiz bu darajada emas info lo'lilar iltibozlar uh -huh. <laughs> bu darajada bomba bo'ladi deb o'ylamagan edik chunki uh, biza o... uh, nima desam bo'ladi bu mavzuni ham o'zimiz xohlaganimizcha olmadik deb o'ylaymiz chunki bu yerda uh, nima desam bo'ladi Qodtara, rağub, ki, ki, yani biza xohlagan hamma odamlarni olib chiqa olmaganmiz birinchidan ikkitagina inson misolida ko'rsatganmiz va bir nechta psixologik trenerlar misolida ko'rsatganmiz va biz buni kattaroq masштабniйroq qilib olib chiqmoqchi edik afsuski kuchimiz yetmadi chunki shunga ham bizani bir oy vaqtimiz ketdi ya'ni biz qarayapmiz endi o'zingiz o'ylang siz bitta odamni katta auditoriyaga san inbossan deyishingiz uchun sizda yetarlicha dalil bo'lishi kerak bu dalillarni yig'ish ancha qiyin ekan va biza bunga bir oy vaqt sarfladik va juda ham ko'p kuch sarfladik yotib qolib ofisda montaj qildik yotib qolib ssenariy yozdik va ishonasizmi o'sha montajni oxirgi kunlarida o'tiribman montaj qilib 40 daqiqasida va shunaqa fikr o'tib o'tyatti xayolimdan nahotki shu shu šu videoni kimdir ko'radi bu qanaqadir musor videoku deyapmanda o'zimga shu darajada yoqmayapti chunki man buni minginchi marta ko'ryapmand bu videoni chunki minginchi marta ssenariysini o'qiganman ming marta mingingchi marta montaj qilyapman shu darajada ko'nglim aynab ketganki bu videodan virus bo'lishiga bu darajada ishonmadim va hattoki bu yoqmay ketdi o'zimga montaj oxirgi kunlarda lekin urdagi qilingan satira uerdagi qilingan surishtiruv albatta yaxshi darajada qilingan va biz ishongan edik ə, bu ko'rsatuvni yaxshi ko'rilishiga lekin bu darajada emas albatta tahdid bo'ldimi yo'q tahdid bo'lmadi albatta lekin har xil nima desak bo'ladi hozirgi tilda aytganda ответка deydiyu javob videolari bo'ldi ana shunday javoblardan birini kecha kunduz men ham ko'rdim qisqagina besh olti daqiqalik abror muxtor ali sizlarni loyihangizni tilga olib aytgan ekanlar info lo'tibozlarni ko'rsatibsizlar ana endi mana shu sohada mediada zo'r bo'lganlarni ham ko'rsatinglar shunaqa deyishdi bizaga ham asosiy qilingan pretenziya xolam quruvi ham yonib ketgan bittada yaxshi trenerlar ham borku degan narsani işte. aytishdi balki bordir lekin do'stlar bu subyektiv bu mani subyektiv fikrim bu juda yam virus bo'lib ketgani bu boshqa masala lekin men ko'rsatuvda o'zimni subyektiv fikrlarimni aytyapman va mani subyektiv fikrimchi kimdir mandan so'rasa jamshid aka kimni maslahat bera olasiz qaysi biznes trener desa man hozir hech kimni qo'lim bilan olmayman man hozircha shunaqa shunaqamn mani fikrimcha hozircha bitta zo'r odam yo'q bu mani subyektiv fikrim va agar salaniki boshqacha bo'lsa bu normal holat bu sizlarni fikringlar mehmonlarimizdan biri umid g'afurov millat nima degan savolga javob berayotganda yaxshi ko'rganim uchun achinganim uchun o'sha doimiy ravishda tanqid qilaman degan javob bilan millat nima degan savolga ke javob bergandilar siz mm -hmm. millat deganda nimani tushunasiz savolga qanday javob berasiz millat nima juda ham umumiy savol emasmi ma? juda yam umumiy mani nazarimda bu savol subyektiv mm -hmm. millat deganda millat oddiyroq tushuncha mani fikrimcha ya'ni millat bu ma'lum bir hududda yashaydigan ma'lum bir mentalitetga ma'lum bir uh, hayot tarziga ega insonlarni uh, jamlanmasi oddiyroq tushuncha man uchun millat ya'ni qanaqadir aytaylik falsafiy qanaqadir e, ma'noga ega emas sal boshqacharoq bo'lganda balki nima yoki <imk> e, millatgo'ylik deyiladimi bilmadim agar u nima bo'lganda umid aka gafurovni so'zlariga gaplariga fikrlariga yuz foiz qo'shilaman bu achinib haqiqatdan jon kuydirib o'sha millatni o'sha vatanni yaxshilanishiga harakat qilish va bu aksariyat holatda tanqid orqali bo'ladi xatolar bor tanqid bo'ladi siz tanqid qilmasdan shunchaki shukur qilib yashashingiz mumkin albatta unda hech nima kutishingiz ham kerak emas ya'ni o'zgarishlar bo'lmaydi o'zgarishlar faqatgina odam o'sha narsani o'zgartirishga harakat qilgandagina bo'ladi ho'p o'zgartirishga harakat qilish bo'lsa unda o'zbekistonda bitta narsani o'zgartirish imkoni bor sizda bu nima bo'lardi va qay tarzda qay hmm. <laughs> <laughs> tarzda ham aytish keraka endi maslahat berishga hammamiz ustamizda to'g'ri ishga kelganda endi bilmadim qanaqa qilib deyishga ham ustamiz shuning uchun qay tarzda agar bitta dona narsa bo'lsa mani xayolimga kelgan narsa bu korrupsiya <tus> korrupsiyani yo'qotish juda yam ko'p ijobiy holatlarga olib keladi buni qanaqa qilib yo'qotish mumkin bitta yo'llardan biri bu mustaqil sud mustaqil sud tizimini barpo qilish afsuski bizada hozir sudlar bu darajada mustaqil emas agar sudlar haqiqatdan mustaqil bo'lsa agar oddiy fuqaro prokuror yoki boshqa odamni bemalol sudga berib va u fuqaro haq bo'lsa bu sud ishini yutib chiqa ol -ol -ol oladigan darajaga chiqsak ancha muncha hayotimiz yaxshilanib ketadi o'shaning uchun agar bitta narsani o'zgartirish kerak bo'lganda man korrupsiyani o'zgartirardim bun man mustaqil sudlar orqali qilardim shu qay bir savol kutilgandi mm -hmm. uh, uh, siz tomonidan berilmadi odatda qaysidir savollar berishsa yaxshi bo'lardi deb bormayman lekin kutaman qiziqarli savolni va siz kutilmagan va qiziqarli savollarni berdingiz bugun <laughs> o'ylantirib qo'ydingiz ancha muncha jamshidxon ziyoxonov youtubedagi subyektiv loyihasining muallifi boshlovchisi darvoqa ko'rmagan <koydu> bo'lsangiz <laughs> darhol ko'ring qiziqarli mavzular ko'p bo'ling subyektiv katta rahmat taklif uchun juda ham xursand qildingiz kelganingiz uchun rahmat salomat bo'linglar